Maymanadagi tijor ayollar uchun ilk bor maxsus tijorat markazi faoliyat boshlagan. Ushbu 3 qavatli markazda 50 dan ortiq do'konlarda qariyb 200 ayol turli kasb-hunar, ya'ni kiyim tikish, oroyishgoh, restoran yuritish, banjora, baqqollik, bazzozlik va sog'liq buyumlarini sotish bilan shug'ullanmoqda. Bu marketga kirish uchun ruxsat faqat ayollarga beriladi. Men esa mas'ullar ijozati bilan kirishga muvaffaq bo'ldim. Ayollar marketi bundan 2 oy muqaddam Jumhuriyat tashviqoti asosida berilgan mablag' bilan qurilgan. Savdo markazining qurilishidan maqsad iqtisod sohasida ayollarni ish joylari bilan ta'minlash bo'lgan. Do'koniga qarib 150 ming afg'oni sarmoya o'tkazgan bu maymanalik ayol munosib sharoit yaratilganidan xursand. Bizlar shukr shu yerga kelib, biz bilan shukr mushkulimiz oson bo'libdi. O'z oyog'imizga to'xtaymiz, boyat bizlar o'zimizdan o'zimiz difo qilsak, o'z guzaronimizni o'zimiz o'tkazsak. Farg'ona viloyatining uzoq hududlaridan quruq mevalarini keltirib, savdo bilan band bo'lgan onaxon. O'sha uydagilar endi kelib shu yerga mol beradi, bu yerga adres beribdilar, bu yerga kelib olarlar aynalib. Burga onus xo'shdilar, ozod aynalib, ba'zi ko'rmaganlar, bilmaganlar kelib ozod aynalib, ajab joy ekan deb. Ko'p bola yaxshi bola savdo sotib, hamma musulmonniki bo'y yaxshi bo'ladi. Ruzg'or alifdan toyoq shu pomildir ruzg'origa men o'zim to'xtalganman. Uyni kattakoni sarparasi men o'zimman. Qurut, zira, yangoq, bodom, jiyda, 50 ser jiyda kelib, shoyat 20 ser qolgan bo'lmasa oldimga. Shunda ketibdi. Markazda faoliyat qilayotgan tijor ayollar xaridorlar istaklariga binoan hatto hamsoya mamlakatlardan rang-barang mato va kiyimlarni vorib qilishga urinmoqdalar. Mushkulga edi, yana avliga o'ltigan edi, yana diq ketiraydi, avliga edi sizga aytsam. Bularga keladilar ozod, kulib, gapirib, o'ltirib, choy ichib ketadilar. Hamma keladi, u ketadi, xo'shdilarmi, xo'shdi. Ayollar marketi ishsizlik masalasini qisman hal qilgan. Misollardan biri mana bu onaxon 30 yildan beri uyda tikuvchilik bilan shug'ullanib kelgan, ammo endigina do'kon ochishga qodir bo'lgan. Avval uyimizga qilaydi, endi hayotlik qilaydi, do'kondorlik qiling, hayotlik qilaydi, mardona zanona tikaydi. Olikani kelib biz mana bu marketga bir do'kon olib biz mana shu yerga mayda-mayda qilib o'ldirib biz tikam sotaman. Ikki qala men mazordan borib keldim shu do'konda olgandan beri. Ikki qala Anqoydan borib mol ketdim. Mardona zanona tikka ketdim. Sotilyapti yaxshi. Mushtari kelsa yaxshi. Mushtari kelmasa yo'q, ana shunchasi bo'kana bu ro'zlar ham ko'p, bizlar bir ish ham qilolmaymiz chandonani. Bo'ladi, o'tadi degan maqsad. Ro'zg'orga yarmini mardaymiz ketsa, ya, buni o'zi biz olamiz mushtarak. Marda kamroq ketsa bizlar ko'proq olamiz, ular ko'proq ketsa bizlar kamroq olamiz. Masalan, mushtarak zindagi degan. Xarid qilish uchun markazga kelgan ayollardan biri bundan oldin xotin-qizlar uchun alohida bir maxsus bozor yo'q bo'lgani katta muammo edi deydi. Qizlar bilan shu yerga kelib edik, mana bu savdolarni oldik. Qanchimiz chodir bilan qayd bo'ladi. Va bu yaxshi ekanga ijod bo'lib, mana bunda tuzaltirar, kim kelsa ozod o'ltiradi. Suriyada oladi, yaxshigina ketaveradi. Bizda ish topib, xotinlarimizlar bunday yaxshi bola kelib o'ltirib, do'kondorlik qilib o'ltiribdilar, qancha yaxshi. Uylariga bekor o'tganda mana bu yerga qaysi bir do'konga ish qilib o'ltiribdi, yo xayolli, yo mana bunda banjora. Yaxshi, yo balanga ko'p bola nimalar bor ekan, ko'rdik. Restoranlar, ozod xotinlar keladi, savdosini ham qiladi, uzoqdan kelgan bizni restoranga chiqadi, non ham yeydi, ozodgina turib ketadi, ko'p yaxshi. Bu yerda zavq va qunt bilan ishlayotgan ayollarning aytishlaricha, ular yuzma-yuz kelgan yagona muammo buki, market shahar bozoridan uzoqda joylashgani sabab savdo-sotiqqa salbiy ta'sir qilgan. Holbuki, shaharning gavji mahallasidagi ko'hna furushlik bozori har doimgidek o'z mushtarlari bilan to'la. Bu yerda sotuvchilarning aksari ayollar, xaridorlari esa shahar va qishloqlarning kam daromad aholisini tashkil qiladi. Buraya 20-30 qola bo'lmasa yo'q. Do'konni bizda olmaymiz otamdanga. Kiron do'kon bizda olib nimasi beramiz? Magarini o'zi biz hisoblab bersang. Mana bog'jama, saranda, dana shu dastpok, xo'rjun, ana shundoqlar sotib bachalarimizga non qilib yedirib o'tiribmiz. Nima sotaydik? Boshqa nima biz? Maymana baladiyasi mas'ullari ayollar savdo markazini to'liq ishga kiritish uchun bir necha loyihalarni amalga oshirganlar.
یلی که خانم آله شرکه جواز سنفی آلگن آل بتله و بناوی شو ایشلانه متفاوت ورگه اشقلاده لکه ورده بخیر انشالله پیشرفت بیرسه بز و خاطله هم امیدوار بولسه لکه بخیر او بازار هم قزیده البته بر مدت زمانگه قریده. کرونا ویروس کسلگی ولایت تجارت و ترلی ایش ساحسی ده فعالیت قلیتگن ایارلرین درامده کمیگنگه سبب بولگن. فاریاب تجارت ادارهسی مسئولرین ایتشلرچه پندیمی دارده وزیشلرین قلدن بای بریب و قل سنت محصولاتلاری خارجگه صادر بوله آلمگن سبب 90% ایارلرگه کت زیان اتکزلگن. ظاهرانق بی بی سی میمنه.